Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi dasturimizni O'zbekistonda mushtumzo'r va so'kong'ich rahbarlarga qanday chora bor degan savol muhokamasiga bag'ishlaymiz. Demak, bunga sabab bir necha sabablarimiz bor. Mana kechagi maqolamizda ham bitta rahbar o'zini qo'l ostidagilarga seni nimanga qalampir tiqamiz deb haqorat qilgan. Bundan tashqari Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev o'sha o'zini qo'l ostidagilarni ahmoq, cho'chqa degan so'zlar bilan so'kkan. Bu narsa bugun bo'layotgan yo'q, yillardan beri bo'layapti. Eshitirishimizga boshlashdan oldin o'sha Shuhrat G'aniyevni, ya'ni Farg'ona hokimini nutqini eshitish bilan boshlasak, yana kimlardir, yana qaysi hayvonlar nima bo'g' yegan bo'lsa yegan, natijada dor mana. Endi u sog'lash rahbarlari ham necha yil ishlagan bo'lsa yurorgan hammasi. Qonnini semirtirib, cho'chqadek semirib yurorgan o'sha sog'lash rahbarlari. Javobgarlikka tortilib ketasan 5-10 tang. O'tiribdi ana sanepid stansiyadagi ahmoqlar. Manga qolsa kallangni sapchadib tashlayman hammangni. Sen bo'lasanmi, doktor bo'lasanmi, boshqang bo'lasanmi? Nomadlar. Hozir bitta bosaman tekshiruvchi idoralar. Hamming vaqillab chiqasan, baqaga o'xshab, keyin dumingni topolmay qolasan qatta degan. To'ra, salodagi ahmoq. Sen javob berasanmi? Kecha ham dastur kiritgansan, 6 milliard pul so'rab ahmoqlar. Oldin o'zingni qilayotgan ishingni sifatingga baho bersan, noinsoflar. Necha soat ishlayapsan, bir kunlik samarang qancha bo'lyapti? Osh yemasiz, mush yemasiz, harom xarij bo'lmasiz, aroq ichmasiz, kechasi bo'kib cho'chqadek, hayvondek aroq ichib, sasib, bo'g'yib yotmasiz, kasal olmaysiz deb ochig'ini aytib tushuntirish kerak bo'ladi odamlarga. Bu Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevni majlisda sog'liq saqlash xodimlariga aytgan gaplari. Endi eshitirishimizda mana o'z vaqtida o'sha hokimdan gap eshitgani uchun hokimni sudga berib jarimaga tortgan Furqat tumanidan 68 yashar fermer Ochilaka Begmetov qatnashyapti. Ochilaka, assalomu alaykum. Ya'ni bu narsa qanchalik tarqalgan, ya'ni so'kong'ich rahbarlar va ularga qarshi qanday chora ko'rish kerak deb bilasiz, o'zingiz misolida gapirib bersangiz. Ochilaka, marhamat. Mening misolimda bu hokimlar asli madaniyatsiz. Ularda madaniyatsiz. Ularda maqsadi bitta: xalqni qanday qilib bo'lsa bezdirish, xalqni qo'rqitib, asoratda saqlash. Bularga bunday hokimlarni umuman ishdan haydab bo'shatib yuborish kerak. Bularda savodi ham yo'q, bilimi ham yo'q. Shuning uchun bular so'kadi. Agar bular ongli, bilimli, aqlli, madaniyatli bo'lsa, ma'naviyatli bo'lsa, bular bunday betamiz gaplarni gapirib odamlarni haqorat qilmaydi. Chunki devona ham, gada ham inson-ku, g'ururi bor-ku. Bu mana shu eng nima bizda, mana shu odamlarimizda haligi nima ko'ngilchanligi. Ke qo'y indamay. Siz demak o'zingizni haqingizni himoya qilib ochilaka. Haqingizni himoya qilib hokimlarni joyiga o'tkazib qo'ygan bir fermer. Shunaqami? Ya'ni jarima to'ladi sizga haqorat qilgani uchun. Ha, hozir uni o'z sotdi, biz bekor qildik. U hokimga azgina jarima qo'lladi. Shuning uchun viloyat sotiga biz ariza yozdik. Viloyat soti Furqat tuman jinoiy ishlar sotining qarorini bekor qilib, Qo'qon shahar jinoiy ishlar sotiga o'tkizdi. Endi Qo'qon shahar jinoyat ishlari soti bo'lakdan ko'radi. Hokimni o'zini ham o'sha sotga chaqirishini talab qildik. Bu sotga hokim umuman bormagan. Bu hokimlarda bunday bo'lib ketishiga sabab nima? Prokuratura, sot, milisa organlari ham shu hokimlarni tarafini oladi. Bular ham mana shu qonunda oyoq osti qilyaptimi hokim? Nimaga unga qattiq chora ko'rmaydi? Agar qonunda har bitta odam ishlashini talab qilsa, hokimlar so'kinmaydi. Hech vaqt so'kinmaydi. U ham bitta inson-ku, u osmondan tushgan yo'q-ku. Bir yetar paxta terib ko'rsin, yoki bir gektar yerga bir suv qo'yib ko'rsin-chi, nima ular qo'yolmaydi ham o'shalar. Ular faqat shu bemaza gaplar turgani olgan. Onnangni, yennangni, palon piston, eshakdan cho'chqasan degan. Mana shuning uchun bu hokimlar odamlarimizda andisha bor, o'zbeklarda andisha bor. Shuning uchun bular haddan oshyapti. Rahmat. Ochilbekmat fikrlari edi. Furqat tumanidan fermer, ya'ni o'z haqini himoya qilayotgan, uni haqorat qilgan hokimlarning ustidan ariza yozib o'z haqini himoya qilayotgan fermer Ochilbekmat fikrlari edi. Eshitirishimizda mana tadqiqotchi olim Mirzal Malaka Hamidov qatnashyapti. Mirzal Malaka, bu sovet paytida ham bormidi shunaqa narsalar?
yoki bugun paydo bo'ldimi bu so'kishlar? Yo'q, sovet davridagilar men hech bir eslay olmayman. Birinchidan u paytda biz shunaqa yurishlarga qatnashmaganmiz, lekin har qalay sovet davrida insonlar bir madaniyatli, o'sha ochilikka aytganday bir ilmli odamlar rahbar bo'lar edi. Hozirgilar bo'lsa faqat o'sha sistemaga ishlaydigan o'zlariga mos odamlarni qo'yadi. Boshqaruv esa o'sha ilmga asoslangan bo'lmagandan keyin zo'ravonlikka tayanishga majbur bo'ladi. Mana Shuhrat G'aniyevning gapini eshitdingizda, mana Farg'ona viloyat hokimi. Siz uchun hayron qoldingizmi yoki bu normal qabul qildingizmi bu suhbatni? Bu gaplarni normal qabul qilish uchun odam o'zi normal bo'lishi kerak. Shuncha meni ayolim ham doktor, bunday o'ylab qaraganda agar o'sha rayonda bo'lmasa biz rayonda bo'lishi mumkin edi, xuddi shunaqa so'kishlar meni ayolim ham eshitgan bo'lishi mumkin edi deb o'ylab qoldim hozir. Endi bu odamni shunaqa qilishidan birinchi sababi nimayu i undan qanday qutulish mumkin degan savol qo'yilar shekilli men tushunishimcha, birinchi sababi o'sha zo'ravonlikka asoslangan sistemada albatta mana shunaqa so'kishlar boshqalar bo'ladi. Ochiqlikka aytganda xalqimiz andishalik deb aytdi yumshoq qilib, lekin o'sha zo'ravonlik ta'siri bor, ya'ni odamlarimiz qo'rqib qolgan, hech bir chiqish yo'li yo'q. Masalan, hokimiyat yig'ilishiga borganlar bo'lsa mana ko'rgan, hokim bir tomonda melisa, bir tomonda prokuror, 5-ta 6-ta 8-ta 9-ta melisa turadi. O'sha joyda xuddi o'sha so'kishlar o'sha joyda bolalab ketadi. Hech kim gap qaytara olmaydi ularga. Qaytarganni qo'lga kishan solib olib borib o'zlari biladi. Yo'q, Ochil aka Begmatov masalan, qarang Mirzanvar aka, Ochil aka Begmatov o'z haqini himoya qilib mana sudga murojaat qilib qisman bo'lsa ham o'sha natijaga erishdi, Samiraga erishdi. Ya'ni bu yerda juda ham vaziyatni yomonlamaganimiz ma'qul. Endi eshitirishimizda mana diplomat Toshpo'lat, sobiq diplomat Toshpo'lat aka yo'ldosh qatnashyapti. Ya'ni Toshpo'lat aka mana bu davlat mulozimini nutqi qanchalik diplomatiyaga yaqin deb o'ylaysiz, ya'ni bir mutaxassis sifatida baholab beringchi. Endi diplomatiyadan nihoyatda uzoq desa bo'ladi. Endi bunaqa so'kinadiganlar o'zi oldinlar umuman bo'lmas edi sovet davrida. Man endi majlislarda qatnashardim, har xil anjumanlarda bo'lardim. Endi qattiq bir tarzda, masalan bir talabchanlik tarzida gap bo'lardi. Masalan, planingni bajarmabsan, yo bo'lmasam quvonchilar hammasi uddasidan chiqibdi-yu, qiladigan ishini sizlarni qo'llaringdan kelmabdi, sal pal u yoqqa qarab eshitish kerak degan bo'lar deyishardi. Ba'zi paytda hayb salom aytishardi. Lekin hozirgi keyingi paytlarda mana bu mustaqillikka erishganimizdan keyin endi eng kattakondan boshlansa kerak edi. Agar kattakon o'zi ish uslubini, ishni tashkil qilish, keyin amaldorlarni yurish turishlarini o'zi belgilab beradi. Agar tepada masalan bir madaniyatli odam bo'lsa, og'ziga qarab gapiradigan bo'lsa, pastdagilar hech qachon jur'at qilmaydi boshqacha muomala qilishga, qo'l ostidagi odamlar bilan gaplashishga. Mana ko'rtirmiz, bu oblast hokimi gapirayotgan odami endi juda bir yuqori malakalik kadrlar, doktorlar. Endi shularga mana shunaqa cho'chqa u bu deb gapirganlari ham orqangi qalampir qistiraman deganlari endi shu darajada endi ham bo'ladi bunaqa. Endi bu yerda MXQ Sherobod bo'limi, ya'ni Surxondaryo viloyat Sherobod tumani milliy xavfsizlik xizmati bo'limi boshlig'i tuman tadbirkorlarini yig'ib naqd pul topshirishni amalga oshirmaganlarni ketiga qalampir tiqish va yo'q qilib yuborish bilan tahdid qilgan, buni ovozlari bizada borda. Endi juda uyat gap bo'lgani uchun efirga qo'ymaylik, bizlar ham o'shani tiraj qilmaylik. Endi shu ma'noda Toshpo'lat aka oldinlari mana adabiyotda bo'lardi shunaqa, ularni obrazlarini mushtumlarda fosh qilishardi, o'sha qo'pol raislarni, boshqalarni. O'zi adabiyot degan so'zi odob degan so'zdan olingan bo'lsa, bir balkim yozuvchilardan so'rab ko'rarmiz. Mana eshitirishimizda taniqli yozuvchi shu kunlarda eng ko'p nashr qilinayotgan o'zbek yozuvchisi Habib aka Temirov qatnashyapti. Habib aka, assalomu alaykum. Shu adabiyot chilarni vazifasi emasmi shu biroz bir nasihat qilish, shu adabiyotda bormi shu mavzu? Adabiyotda o'sha haqiqatdan bir nutqda shu madaniyat bo'lishini tarafdoriman albatta. So'kinish, o'zim uncha so'kinishni yaxshi ko'rmayman. Madaniyatsiz odam albatta so'kinib yurishi mumkin ko'cha-ko'yda, lekin uni adabiyotda, san'atda,
menimcha bu mutlaqo yaqinlashtirish kerak emas. Uni hatto o'sha personajlar tilida ham men qarshiman so'kinish berilishiga. Adabiyot endi o'zingiz aytganingizdek, garchi u adabiyot adab so'zidan olingan, olinmagan bu masalan bu alohida mavzu, lekin umuman qanaqa so'zdan olingan, olinishdan qat'iy nazar adabiyot bir madaniyatni, nafosatni, bir yuksak tarbiyani, go'zallikni targ'ibot qilish kerakda. U albatta qanaqadir bir vahshiy, qanaqadir bir ablah personajlarni aks ettirish paytida qandaydir berish mumkindir, uni xulqini boshqasini, lekin baribir ham nihoyatda bunaqa haligi adabiyotda xususan yozuvchi o'sha yuksak bir go'zallik, nafosat nuqtai nazardan kelib chiqish kerak deb o'ylayman. Habib aka, mana ikkita misol aytaman. Abdulla Qahhor bor, o'shani asarlarida, sinchalik asarida Qalandarov degan obraz bor, o'sha qattiqqo'l, so'kib urushib yuradigan, va Said Ahmadni intermediyalarda asarlarida bor shu obrazlar. Bugungi adabiyotda bormi shunaqa obrazlar? Yaratilyaptimi? Endi adabiyotni o'zining muammosi bo'lsa kerak. Adabiyotda albatta qanaqadir bir obrazlar, shunaqangi Qalandarovga o'xshagan, garchi endi Qalandarovni ham faqat haligi bir salbiy obraz deb aytish, men masalan aytmagan bo'lardim, endi murakkab obraz deb aytgan bo'lardim. Menimcha haqiqatan to'g'ri aytasizman, adabiyotda bunaqangi bir nimalar ko'rayotganim yo'q, ehtimol kam o'qiganim uchunmikin. Umuman unda yaraqlagan bir, hatto shu murakkab obrazlar ham men kam ko'raman, ochig'ini aytadigan bo'lsam. Habib aka, endi men viloyat hokimi bo'lgan bitta odamni bilaman, bu bundan oldin o'sha qurilishda prorab bo'lgan va o'zi aytib berdi, shu qurilishda prorab bo'lgandan keyin o'rganib qo'ygan ekanda so'kishga. O'shandan keyin viloyat rahbari bo'lgandan keyin ham o'sha qurilishni butkasi, prorabni butkasi deb o'ylab so'kishni davom ettirganini aytadi. Shu ma'noda balki bir kadr tanlashiga e'tibor berish kerak, kadrlarni madaniyatiga, o'sha prorab darajasidagi hokimlar masalasiga nima deysiz? Endi albatta yana borib o'sha odamni shaxsiy madaniyati, o'zini o'sha ziyolilik darajasi deymizmi, va umuman o'sha o'zini hurmat, men oddiy qilib aytadigan bo'lsam, o'zini hurmat qiladigan odam boshqalarni ham hurmat qilish kerak. O'zini hurmat qilmaslik degan narsa o'sha odamni jaholatiga, madaniyatini yetishmasligiga bog'liq narsa. Men o'zim ham shu bir o'sha so'kinish, o'sha haligi madaniyatsizlik masalasida bir narsa yozaman deb qoralab, anchadan beri qoralab yuribman, lekin bu chunki nima desam bo'ladi, bu o'sha o'rislarda ko'proq uchraydi, o'sha haqiqatdan ham odamni saviyasini pastligi bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yana o'sha o'rislarda har bitta gapiga so'kish qo'shib gapiradigan bir haligi nima desam bo'ladi, endi bir qalang'i qasang'i bir boya aytganingizdek, endi quruvchini, men quruvchi kasbiga hurmatim juda baland, lekin o'sha qurilishda ishlaydimi yoki past bir o'sha qanaqadir past toifadagi ishlaydimi, va o'sha ichib olishib bir biriga shunaqangi nihoyatda bir kurakda turmaydigan so'zlar, o'sha normativ leksikaga man haligi yaqin kelmaydigan, qisqasi o'sha haligi nimani Yeseninni ta'rifi bilan aytadigan bo'lsak, o'sha ikki oyoq o'rtasidagi sabilni og'zidan tushirmaydigan bir toifa borda. Endi men demoqchimanki, uni haligi inson zotini yerga urmagan holda o'sha bir jaholatli, tarbiyasiz bir toifa deb atagan bo'lardim. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Rahmat. Habib Temirov fikrlari edi, o'zbekistonlik taniqli yozuvchi. Mana Ochil aka Begmatov biz bilan aloqada, o'sha Furqat tumanidan fermer. Mana yozuvchi, hurmatli yozuvchimiz aytgan, o'sha johil odamlar, johil rahbarlar ko'pmi yo ozmi? Qanchalik tarqalgan? Ochil aka. Hozir bir narsani aytib berayin. Men Furqat tuman hokimini shu haliga yemada ishlari to'g'risida prezidentimizga telegramma orqali bosh vazir ekolariga telegramma jo'natgan edim. Bunday madaniyatsiz qo'qonlik hokimlar nima uchun ishlayapti deb telegramma jo'natdim. Bu telegrammamni viloyat hokimiga yuboribdi. Bu viloyat hokimida
hokimni mo'g'ini Rustamov degan odamdan menga javob xati keldi. Xatda aytayaptiki, bu odam juda yaxshi ishlayapti. Bu odamlarni mana shunaqa qilib turib, bu ishlatyapti. Planlarni to'ldiryapti. 17 ta tumanning ichida birinchi bo'lib bug'doyni to'ldirdi. Shuning uchun so'kovrishi mumkin emas buni. Endi qarang. A bu odam odamlarni bir kilo ham uyda bug'doyini qo'ymay tortib oldi-ku. Xalqda bug'doy qolmadi-ku. Bu odam o'zini o'tirayotgan kursisida qolish uchun fermerlar hatto 1000 so'mdan bug'doy sotib olib 400 so'mdan topshirdi. Men buni aniq o'zim bilaman shuni. Nechtasini o'zim ko'rdim ko'zim bilan. A bu odamlarni bir kilo ham uyda bug'doyda qoldirmay bu topshirgizdirib, planni ochirib, bajarib maqtanishini nimaga kerak? A prezidentimiz xalq uchun deyapti-ku, hamma yo'qdi. Fermer to'ysin deyapti. Xo'p, xo'p, Ochilaka Begmat, sizdan bitta tushunganim shuki, demak, o'sha so'kib, urib bo'lsa ham samara olish maqsadi qo'yilgan ekanda, ya'ni odamlar aytadiki, urib bo'lsa ham, demak, so'kib, urib ham bo'lsa, bu xalqda hali oxirgi kilogram bug'doygacha tortib olib, topshirgizdirib, bu o'zini ko'rsatibdi. Endi shuning uchun u so'kovurish kerak ekan. O'sha Rustamov degan odamdan chiqqan gap bu. A u viloyat rahbari nima uni? U o'sha odamni o'zi qoloq odam ekan. Men bu to'g'rida Shuhrat G'aniyevga yozib yubordim. Bu qanaqa? Sizning bo'uningiz shunaqa betamiz. Yo'q, Shuhrat G'aniyevning o'zini ovozini eshitdik mana. Ahvol shunaqa. Endi agar qarangda hokimlar bilan gaplashsangiz, bir narsani. Ochil aka, hokimlar bilan gaplashsangiz aytadiki, yoki o'sha prorab yoki boshliqlar bilan gaplashsangiz, urmasang, so'kmasang, bular ish qilmaydi dedi. Bularga gap xor qilmaydi. Bular o'shanga o'rganib qolgan deyshadi. Ruhlantirish kerak odamlarni. Mana hozir Quva tumanida Zokirjon Rahmonov degan bir hokim bor. U bizda ham kelib hokim bo'lgan, Uchko'prik tumanida. Shu odam shunaqa bir madaniyatli, shunaqa bir inson ediki, bun qarang. O'sha odamni abid qiladiganida shu 2 dona tuqumi yarimta non yeb abid qilardi. Xalqparvar shunaqa mehnatkash odam edi. Hozirgacha xalqimiz shu odam to'g'risida g'ururlanib gapiramiz. Mana shunday hokimlar ham bor. Mana hozir shu odam Quvada ishlayapti ekan. Shunaqa madaniyatli edi, majlis yig'ilish qilsa ham shu endi 2-3 oyda bir marta yig'ilish qilardi. Shunda ham odamlarni yelkasiga shapparlab, ruhlantirib, "Ey birodar, sen unaqa odam emassan, sen mana undaqa zo'r odamsan-ku. İşte sen qotirib qo'yasan-ku" deyardi. Odamlar qanday o'zlari ishlaganini, ishga berilib ketganligini bilmasdi. Bu mana shunday hokimlar bor. Lekin hozirgi hokimlar nima bo'lyapti? O'sha pul berib turib, madaniyatsiz, haliga bir savodsiz odamlar hokimiyatga kelib qolyapti. Buni evaziga xalq qiynayapti. Bular davlatni ham aldayapti. Qarang, bitta fermer 3 tonna bug'doy olsa, 1 gektar yerdan. Zo'rg'a davlatga topshiryapti, bel bir qilan bug'doy. A bu ular nima qilyapti? Yuqoriga 6 tonna fermer bug'doy oldi deyapti. 3 tonna o'ziga qoldi deyapti. A vaholanki fermerni uyda 1 kilo bug'doy yo'q, u mol qo'yini sotib, u 1000 so'm, 900 so'mdan bug'doy olib, planini to'ldirdi. Rahmat, ochil aka fikrlaringiz, Ochilbek Matov, Furqat tumani fermer. Endi Habib akadan so'rasak, Habib aka, mana shunaqa toifa odamlar bo'ladiki, ular o'sha urib so'ksangina bir ish qildirasan, ya'ni o'rganib qolgan, ya'ni bo'lmasa ish bo'lmaydi. O'tiraveradi, o'sha ayniqsa qurilishdagi prorablar aytadi, o'sha quruvchilarga qattiq gapirmasang qilmaydi deyishadi. Bu tarafi nima deysiz endi bir Habib aka? U ham endi masalan ikkinchi tomoniga qaraydigan bo'lsak, albatta insonning qadri, g'ururi bilan bog'liq valligi, nima deydi, ruhiyatidagi qulchilik, o'sha kaltakka o'rganish, u ham bir toifa odam bor uni. Masalan, har qanaqangi jamiyatda uchraydigan shunaqangi bir toifa odam bor. Uni men demoqchimanki, o'shani gapida ham qandaydir jon bo'lishi mumkin. Bu hammaga tatbiq qilmagan holda o'shanaqangi bir kaltakni tilidan boshqa narsani yoki haqoratni tilidan boshqa narsani tushunmaydigan bir qavm ham bor, toifa. Endi u ham, uni ham muammosi shu boyagi jaholati bilan saviyasini, bilimini, madaniyatini pastligi bilan bog'liq bo'lsa deb o'ylayman. Kek bo'lsa kerak deb o'ylayman. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, so'kong'icham o'sha so'kishga chidab, o'sha so'kishga hatto nima deydi haligi nashavand bo'lib qolgan odamlar ham bir-biriga munosib bo'lgan bir haligi jamiyatga yarashmaydigan qavmlar bo'lsa kerak.
Habib aka Temirov fikrlariga, ya'ni ursangiz un oshi, so'kkaningiz so'k oshi degan odamlar haqida gapirdi. Endi Mirzan Maraka nima deysiz shu masalada? Ya'ni o'rganib qolgan bo'lsa odamlar. Bu gaplarni eshitib o'ylanib o'tiribman. Nimagadir asosiy sababi aylanib o'tib ketilyapti. To'g'ri, odamlarning madaniyati yuqori bo'lsa, o'qimishli bo'lsa, yaxshi bo'ladi degan gaplar to'g'ri. Lekin masalan asosiy ildizi boshqa joyda-ku. Ya'ni qayerda ildizi? Qayerda? Misol aytaylik, oddiy qilib bir misol aytaylik, o'sha hokim prorabdan chiqqan ekan deb, endi biz hozir prorablarni masalasini tarbiyasini sal boshqa yoq tomonga burib qo'ydik. Asli prorablar ham yaxshi insonlar juda ko'p. Lekin o'sha prorabdan chiqqan hokimni Amerikaga olib qo'yib, bitta oddiy odamni qora qarshi qo'l so'ktirib ko'ringchi, nima bo'ladi? Yana qanaqa qonun ishlaydi Amerikada? Odam odam haqorat qilishga qo'yiladimi yo'qmi? Demak, biz qonunlar o'sha odamlarni haqorat qilish uchun sharoit yaratib beryaptiki, demak o'sha voqea yuz beryapti. Hokim o'tiradi, yonida prokuror, orqasi yonida milisiyasi o'tirib, hammasi o'sha insonni xo'rlaydi. Demak, qonun qayerda qolyapti? O'sha qonun to'g'ri, qonun bor. Mana qarang, Ochilaga Begmatov o'sha qonun yordamida hokimni jazoladi, jarimaga tortdirdi har holda. Lekin zihniyat degan narsa bor-ku. Masalan, yozuvchilarni orasida bo'lmasa ham o'sha san'atkorlarni orasida oshkora so'kirayotgan odamlar chiqib qolyapti. Yaqinda O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov Toshkentga kelganlarni Toshkentda falonim bormi deb she'r aytib o'sha videosi tarqalib ketdi. Ya'ni shunaqa ham narsa bor. Habib aka nima deysiz shu masalaga? Ya'ni qonun o'z yo'liga, lekin zehniyatda kap-katta odamlar o'sha so'kishni yaxshi ekan deb o'sha yozuvchilar so'ksa, san'atkorlar so'ksa deb bir parvarishlanmayaptimi mana shu narsa, mana shu holat? Endi men bilmadim o'sha ruslarda men endi ko'p o'sha rus madaniyatiga bog'liqlik tomonlarim ham bor, o'sha o'qidim ruscha, boshqa ruslarda haligacha tortishib yurishadiki, o'sha normativniy leksiyani, masalan so'kishlarni kinolarga ham olib kirish kerak, adabiyotga ham olib kirish kerak deb yuradigan bir toifa borda. Hatto Eduard Limonov degan bir yozuvchisi bor, shu boshdan ortiq haligi mat peremat bilan asarlar yozgan, chiqargan. Endi men lekin albatta hurmatli artistimiz bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi, birinchidan albatta qanaqadir bir tor doirada aytgan bo'lsa, ehtimol uni bunaqangi doston qilib yurish kerak emasdir. Agar toir doirada o'zini ulpatlarini o'rtasida bir haligi hazil mutoyiba davrasida aytgan bo'lsa, birinchidan. Ikkinchidan lekin men o'ylardimki, men orzu qilardimki, shu katta san'atkorlarimiz, katta ijodkorlarimiz, hatto o'sha do'stlarim davrasida bo'ladimi, ulpatlarim davrasida bo'ladimi, baribir ham o'sha o'zini yuksak bir haligi plankasini, o'sha o'zini haqiqiy bir san'atkorona madaniyatli bo'lgan qiyofasini yo'qotmaganlari ma'qul degan fikrdaman. Endi uni olib haligi nimaga chiqarayotgan, poylab turib yozib olib internetlarga qo'yib yuborayotgan odamlar, ularni vijdoniga havola albatta. Habib Temirov fikrlari edi, o'zbekistonlik yozuvchi. Endi paytda nafaqat yozuvchilar, balki O'zbekiston prezidentini o'zi ham mana zo'ravon so'kong'ich hokimlarga qarshi bir necha marta qattiq qurum gapirganlarini televizorda berilgan, agar o'sha maxsus berilmagan bo'lsa. Masalan, 13-yilda Toshkent viloyat hokimini ishdan olish paytida zo'ravon hokimlarga chek qo'yish kerak, mushtum zo'r so'kong'ich hokimlarga deb Karimovni o'zi stol mushlagan edi. Eshitib ko'raylik o'sha ovozni. Albatta, bir katta musht bilan boshqaradigan odam, rahbar shaxs paydo bo'lsa, agar shu tartib o'rnida degan gaplardan butunlay voz kechamiz endi, baraka topkinlar. Kuchli aytaylik, mush ko'taradigan, zo'ravonlik qiladigan, o'zini savlati bilan hammani qo'rqitadigan odamlar endi bo'lmaydi O'zbekistonda. Odamlarimiz muhtoj bo'lsa ham borib o'zini arizasini bermaydi. Ming afsuski, odamlarimiz shunaqa bo'lib qolganki, xuddi uyiga kelib, ey bora baraka topkir, san nimaga muhtoj deb so'rashimizga to'g'ri kelyapti. O'zing uchun o'zing kurashmasang, o'zing talab qilmasang, o'zing masala qo'ymasang nima bo'ladi ertaga? Viloyat rahbari va yetakchisi sifatida mas'uliyatni yo'qotishga yo'l qo'ydi. Qo'l ostiga yuqoridan qarash, mensimaslik, qo'pol munosabatda bo'lishi o'ziga ma'qul topdi. Xalq hamma narsani biladi. Kimnidir aytaylik, hammani oldida majlisda beobro' qilish,
kuchini ishlatish, kimnidir olib borib yangi yo'lda etili qamab qo'yish bir kechasiga. Bu qaysi qonunda yozilgan? Qayerda bu eshitish mumkin? Nimani o'ylagan bu odam? Xom xayol bilan yurish, bu ochilmaydi deb shu fikrda yurish, men o'ylayman, bu kaltabinlik. G'urursiz, faxrsiz bu yerda yashab bo'lmaydi. Islom Karimovda bundan 3 yil burun aytgan gaplari edi. Mana 3 yil davomida yana minglab hokimlar, o'nlab hokimlar o'sha so'kishda davom etdi. Habib aka, nima deysiz mana shu masalaga? Karimovning o'zi munosabat bildiryapti-yu, lekin pastdagi hokimlar so'kishda davom etayotganiga. Habib aka, temirib, marhamat. Agar o'sha shu narsa respublika rahbari tomonidan nima qilinib, o'sha odamni ishdan olib tashlanganligini o'zi, mana shu odam har tomonlama o'sha o'rganilib, nazorat qilinib, o'sha nojo'ya ishlari qanaqadir o'sha ishdan olinishiga sabab bo'lganligini ko'rsatadi, albatta. Buni endi o'sha har qanaqa nima deydi, har qanaqa darajadagi rahbarlar ham albatta ko'rgan, bu ularga saboq bo'lishi kerak. U rahbar degani albatta xalqni bir ishonchini, xalqni bir haligi boshini biriktiradigan, xalqni ishonchini oqlash kerak bo'lgan odam. Agar shunaqangi bo'ladigan bo'lgan bo'lsa, endi men o'ylaymanki, bu juda ham haligi ommaviy tarzi emas. Albatta bunaqa uchraydigan bo'lsa, men ko'ryapman, o'zi vaqtida uni jazosini olib, vaqtida o'sha o'rniga o'tkazib qo'yilayotganligini men o'zim bir necha marta ko'rib guvohi bo'lyapman. Mana o'zingiz ham misol keltirib aytdingiz. Habib Temir fikrlari edi. Toshbodaga yo'ldoshda so'ramoqchi edim. Toshbodaga mana Karimovni 3 yil oldin aytgan gapi. Zo'ravon hokimlarga yo'l qo'ymaymiz deydi va undan buyon yana Toshkent viloyatiga bir hokim almashdi. Gitler degan hokim. Keyin undan tashqari mana Shurat G'aniyevning gaplari yoki Surxondaryodagi voqealar, nima deysiz mana shu? Gap boshqa, ish boshqami? Endi shunaqa bo'lyapti-da, o'zi mana shu qo'pollik, bir-birini hali hurmat qilmaslik, keyin yo'bir qilish, mushtumzo'rlik, mana shunaqalar nojo'ya gaplarni aytish o'zi modaga aylanib qoldim deyman-da. Endi bu narsa bundoq olib qaraganda faqat shu endi O'zbekistonda ba'zi bir yana haligi Rossiyaning ba'zi bir mintaqalarida tarqalgan bo'lishi mumkin, lekin boshqa joylarda haligi nojo'ya gapni aytish yo'lda tursin, bir sal ovozini balandroq nima qilib gapiradigan bo'lsa, uni jinoiy jazoga tortish. Yo'q, Karimov shu gapni aytyapti-ku, ya'ni Toshbodaga siz aytayotgan gapni Karimovning o'zi ham aytyapti-da, farqi nima? Endi gap boshqa, mana o'zingiz ham aytib turibsiz, amal boshqa bo'lyapti-da. Endi bizda keng tarqalgandan keyin buni keng tarqalganga o'zi kim aybdor? Oldinlari bunaqa bo'lmas edi, bitta yarimta bo'lardi. U ham mana aytganingizdek haligi bir qaysidir asarlarni qahramonimi, Qalandarovga o'xshagan, mana shunaqa bir ayrim endi ayrim holatlar bo'lardi. O'sha ayrim holatlarga qarshi butun ijrochilar, yozuvchilar, boshqasi birgalikda kurashardi. Agar bordingiz, masalan, qaysidir bir partiya amaldori bir narsa qiladigan bo'lsa, bu qo'pollik qilyapti desa, u ko'p amalida qolmas edi ham, chiqib ketardi. Chunki ziyo tarqatadigan madaniyatli odamlar kerak bo'lardi o'sha paytlarda ham. Hozir mutlaq boshqacha talab bo'lyapti-da. Shunday bo'lgandan keyin O'zbekistonni bitta joyda ko'rmayapmiz-ku. Hamma joydan qachon haligi kim mikrofonni olib gapiradigan bo'lsa, mana shunaqa qo'pollik to'g'risida gapirib turibdi. Endi keng tarqalgan narsani nima deyish mumkin? Endi qanchalik keng tarqalganini men shuni Toshkentdagi hamkasbim, mustaqil jurnalist Abdurahmon Tasharipovdan so'rasam, ya'ni bu qanchalik keng tarqalgan va ildizlari qayerda buni, Abdurahmon? Zo'ravonlik siyosati nimadan kelib chiqdi, qachon paydo bo'ldi va uning rivojlanish sabablari nimadan iborat ekanligini menimcha ozgina tahlil qilishga to'g'ri keladi. Zo'ravonlik masalasini o'sha paydo bo'lgandan beri kuzatib kelaman va shu haqida bir necha o'nlab xabar, maqolalar yozdim. Ya'ni bizda o'sha o'rta asrlarga xos zo'ravonlik uslubi shu bizning mamlakatimizda, ayniqsa O'zbekistonda shu 99-2000 yillardan boshlab kirib keldi va o'sha zo'ravonlik haqidagi zo'ravonlik natijasida o'sha rahbarlari shu oddiy odamlarni kaltaklashi, hokimlarni kaltaklab hatto o'ldirib qo'yishi haqidagi birinchi xabarlar 99-98 yillarda kelgan. Bu xabarlarning birinchisi bu hozirgi hukumatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev bilan bog'liq. Shavkat Mirziyoyev Jizzax viloyat hokimi edi.
Jizzax viloyatida o'sha paxta terimi paytida o'sha talabani urib o'ldirib qo'yganligi to'g'risida xabarlar keldi. Bu o'ziga xos o'sha paytda shov-shuvlar yasadi. Bu odam o'sha Samarqandda bir katta strategik viloyatga rahbar bo'lib ketib qoldi va o'sha yerda ham baligi paxtada hali mol boqib o'tirgan bir bolani otib tashladi degan gaplar paydo bo'ldi va bu o'zbek ziyolilarining ichida juda katta bir aks sado berdi o'sha paytda o'zida. Lekin keyinchalik bu odam mana 2000-yilning dekabr oyida O'tkir Sultonov o'rniga keldi va o'zini siyosatini joriy qildi. Mushtumzo'rlikka asoslangan siyosatini joriy qildi va aksariyat hokimlar o'sha qishloq xo'jalik vazirligi degan bitta katta vazirlik, ya'ni institutda tarbiyalanib, viloyatlarga hokim qilib tayinlanish tendensiyasi boshlandi. Mana shu narsa hokimlarda zo'ravonlik o'sha bilan bog'liq faktlarni juda ham ko'paytirib yubordi. Ya'ni mana masalan aytaylik, men eng mushtumzo'r hokimlar, ya'ni o'sha qishloq xo'jalik vazirligi sistemasidan chiqqan eng mushtumzo'r hokimlarni sanayman va bularni xalq juda ham yaxshi taniydi. Mana masalan ishdan olingan Turobjon Jo'rayev degan hokim, bu odam xalq ta'lim vaziri ham bo'ldi. Bu odamni o'sha laqabi Jumon edi. Koreys seriallarida bir zo'ravonlikni timsoli bo'lgan, o'sha qahramoni bo'lgan bir Jumon degan qahramon bor. Buni Surxondaryoliklar Jumon derdi. Abdurahmon mana Toshkent viloyatining ishdan olingan hokimini Gitler deyishgan xalq orasida, lekin Gitlerni o'zini biografiyasiga qarasak, u hayotda so'kinmagan, ya'ni yovuz ishlarni amalga oshirgan, lekin so'kinmagan. Ammo xalq uni yovuz deb o'sha nimaga Toshkent viloyat hokimiga shunaqa laqab taqdi. Habib aka, nima deysiz mana shu masalani? O'sha xalq biladi deb mana Karim ham aytdi-ku. Endi qarang-da, bu masala u juda ham bir keng mavzu. Masalan aytaylik, nihoyatda ko'rinishdan, endi men shuning uchun boya bekorga aytganim yo'q, ichki madaniyat, ichki ziyolilik bo'lishi kerak deb, ko'rinishdan nihoyatda xushmuomala bo'lib, masalan aytaylik, o'zi asliyatida yovuz bo'lishi mumkin, hech qanaqa tap tortmasdan odamlarni qirg'in qilishi mumkin. Bu endi bu masala judayam bir haligi keng bir mavzu. Lekin ayni paytda bir xil odamlarni aytadiki, so'kinsa ham ursa ham o'zi yuragida kiri yo'q, ana unaqa kek saqlamaydigan odam deyishadi. Xalqimizda buni ko'p eshitasan. Masalan, nimaga shunaqa og'zi shaloqga so'kinadi desa, u odam o'zi yaxshi odam, shunaqa endi ozgina bir to'poriroq deyishadi. Shunaqa odamlar ichida shunaqa gaplar yuradi. Lekin baribir ham men o'ylaymanki, o'sha ichki madaniyat odamni o'zini bir haligi madaniy qiyofasi albatta bo'lish kerak. U to'porilik, boshqalarni hammasi u nimada qolib ketish kerak. U mas'uliyatli bir joyga keladigan bo'lsa, bir haligi adabiyotda yoki bo'lmasa boringki shu siyosat sahnasida bo'ladimi, teatr sahnasida bo'ladimi, o'sha omma oldida bo'ladigan, ommani nazarida bo'ladigan odam albatta yuksak madaniyat namunasini ko'rsatish kerak. Habib aka, mana xalqimizning zehniyatida yo'qmi o'sha zo'ravonlikka, qattiqqo'llikka ixlos? Masalan, bir odam maktabga bolasini olib borib berar ekan, eti sizniki, suyagi meniki, bemalol kaltaklayvering degan ma'noda olib borib beradi. Yoki yaqin o'tmishda mana katta Farg'ona kanalini qazishda qanaqa qattiqqo'lliklar bo'lgan, o'sha yerda odamlar osib tashlangan, o'sha Farg'ona kanalini tagida odamlar suyaklari yotibdi. Bilgan narsam, o'sha Xorazmdagi raislardan biri, Hoji rais degan odam relsni sinig'i bilan bitta brigadirni urib o'ldirib qo'ygan. Nimani bajarmading deb. Paxta planini bajarmading deb. Ya'ni nahotki paxta planini bajarmaslik, biror bir binoni qurmaslik, kanalni qazmaslik masalasi inson hayotidan ustun bo'lsa, ya'ni bu narsa o'zbek zehniyatiga o'sha zo'ravonlik singib ketmadimi, ya'ni o'zimizni ichimizni o'zimizdan qidirsak bo'lmaydimi? Aybni Habib aka. Yo'q, men bu fikrga qo'shilmagan bo'lardim. Men albatta odamlar aytadi, o'sha xonlik davrlari boshqa deyishadi. Yo'q, men boshqa narsaga buni bog'lagan bo'lardim. Bu bizda masalan, mana salkam 101 asrga yaqin biz o'sha istibdod, bolshevizm istibdodida bo'ldik. Umuman Chor Rossiyasining istibdodida bo'ldik. Avvalo Chor Rossiyasini, keyin o'sha Chor Rossiyasini ag'darib tashlagan zo'ravon bolsheviklar hukumatini biz ixtiyorida bo'ldik. Bolsheviklar hukumati o'sha zo'ravonlikni o'zini siyosatini bir haligi mazmun mohiyatiga aylantirgan bo'lgan. O'sha nimani ham agar tarixini oladigan bo'lsangiz, hokimiyatni ham zo'ravonlik bilan tortib olgan. U biz haligi diktatura, proletariat diktaturasi degan so'z ishlatardilar. O'sha diktatura degan so'zi o'zi ham o'sha proletariat nomi bilan qilingan zo'ravonlik edi. Mana shu zo'ravonlik an'analari o'sha majburlab haligi aslida u plan bajarish maqsadi bo'lmagan u bechora rais. Tepadan o'sha qo'rqib haligi tepadagi zo'ravonlardan qo'rqqani uchun
o'sha o'zini kuchini haligiga yetkazgan, haligi yomonning kuchi yapaloqqa yetadi deydi-ku. Mana o'sha fikrimcha bu o'sha narsa o'sha bolshevistik tuzumdagi zo'ravonlik siyosatini asorati. Lekin men yana o'ylaymanki, bu narsa mana mustaqillik yillarida juda nima deydi, yaxshi tomonga o'zgarish bo'lgan. Mana juda o'qimishli, juda ham haligi savodi keng rahbar xodimlarda ham umuman haligi bir publichni odam deyiladi, o'sha ommaga o'sha nima qilib chiqadigan odamlar ichida ko'p ko'raman. Ilgari siz aytganingizdek sovet davrida shunaqa zo'ravonlar juda ham ko'p uchragan. Uni endi haligi nima deydi, qaysi birini aytasiz, boyagiga o'xshagan misollar, oxiri oqibat o'sha gidlyanlar vaqtidagi turmalardagi zo'ravonlik, o'sha majburlar bir tomoni 37 yillardan boshlagan bo'lsa, oxirida mana shu 80 yillardagi o'sha paxta ishlarida o'zini haligi yuqori nuqtasiga chiqib, oxirida mana shu zo'ravon saltanatni qulashiga olib kelgan. Demak, zo'ravonlikni o'zi zo'ravon saltanatini qulashiga olib keladi degan bir xulosa berdi Habib Temirov. Mirzalvar aka, nima deysiz, yana eshitirishimiz nihoyasiga shunaqa bo'ladimi, ya'ni zo'ravonlik saltanat bir kun tugaydi deb o'ylaysizmi? Ya'ni zo'ravonlikka asoslangan sistema. Mana shu hamma ko'rinishlar, jumla hamma ko'rinishlari shu xulosaga olib kelyaptiki, bir eski gaplarimiz bor edi. Kapitalizm, imperializm kapitalizmning yuqori bosqichi cho'qqisi deganda, menimcha xuddi shu cho'qqiga yetib kelyapmiz. Bu endi noto'g'ri gap edi-yu, lekin bugungi zulm, bo'layotgan zulmlar, shu zulmkor sistemani oxirgi nuqtasiga aylanadi menimcha. Eng yuqori boshlangan nuqtasiga aylanadi. Toshpo'lat akadan so'rasak endi, eshitishimiz yakunida nima qilsak o'sha zo'ravonlikka chek qo'yamiz? Mana Karimov bir necha marta aytib, chek qo'ya olmayapti. Ya'ni nima uchun bunaqa bo'lyapti? Nima sir sinovat borki, bu to'xtamayapti? Zo'ravonlik, o'sha mushtumzo'rlik, so'kinish, haqorat, zulm. Toshpo'lat aka, menimcha shu madaniylikka, ziyolilikka o'zi talab qolmadi-da. Agar shu talab ko'payadigan bo'lsa, an'analar ham o'zgarardi. Bu amaldorlarni xulq-atvori ham o'zgarardi. Endi afsuski, bu mana shu mushtumzo'rlik, zo'ravonlik, so'kinishlik, mana shunaqalar borgan sayin oshib boryapti. Agar shu madaniyat o'zgaradigan bo'lsa, o'shanga talab tepadan ham, pastdan ham agar talab o'zgaradigan bo'lsa, albatta bu xalqimiz o'zi ko'p narsani tushunadigan, aqli farosati yetadigan. Yo'q, mana rejim o'zgaradigan bo'lsa ham o'sha odamlar qoladi-ku, ya'ni odamlarni o'rganib qolgan. Og'zi o'rgangan, qo'li yuguradigan bo'lgan. Ya'ni bu narsa ki odamlar maqtaydi shuni, qattiq qo'l rahbariga muhtojmiz, Stalin yaxshi edi degan gaplarni eshitamiz. Toshpo'lat aka. Yo'q, tepadagi agar so'kinmaydigan bo'lsa, boshqalar ham so'kinishga jur'at qila olmaydi. Endi o'zingiz bilasizki buni. Tepada qandoq havo tepadan keladi. O'sha hali davlatni boshqarish uslubi, an'anani tarqatish, o'shanga qarab muomala qilishadi. Mana o'zimiz ham aytib turibmiz. Mirziyoyev odamlarni o'ldirgan, so'kkan, boshqa qilgan. O'sha paytda o'ldirib, so'kib yurgan paytlarda undan yuqoriroq lavozim ko'tarildi. Demak, sen odamlarni qo'rqitadigan bo'lsang, ularga dahshat soladigan bo'lsang, demak, katta amaldor bo'lasan. Talab shunaqa bo'lib turibdi-da. Amaldor bo'lgandan keyin odamlar ham qaraydi. Qandoq bo'lish kerakligini, masalan, o'zining karyerasida bu mansabda agar ko'tariladigan bo'lsa, demak, kimga e'tibor beradi? Kim qattiq qo'l bo'ladigan bo'lsa, kim so'kong'ich bo'ladigan bo'lsa, demak, o'sha ko'tarilyapti. Agar shu talab tepadan o'zgaradigan bo'lsa, pastdan ham o'zgaradi. Bizani xalqimiz haqiqatda o'zgaruvchan o'zi. Ya'ni zulmga asoslangan mana bu rejim mohiyati o'zgaradi, ya'ni zo'ravonlik tugaydi degan bir majoziy gap, mana yozuvchimiz Habib Temirovning gapi to'g'ri sizningcha. Shuna shunaqa demoqchimisiz? Ha, shunday demoqchiman. Albatta qo'shilaman bu kishi gaplariga, albatta. Endi menimcha vaziyat o'zgaradi, chunki bu xalq o'zi nima desam shu majbur bo'lgandan hozirgi sharoitga endi bo'ysunib turibdi-da. Ichimizda o'qimishli odamlar ham bor, madaniyati yuqori bo'lganlar ham juda ko'p. Keyinchalik mana shu o'zgarib ketsa kerak, vaziyat o'zgaradi. Masalan, bir demokratik sistema bo'ladigan bo'lsa, odamlarga yaxshi muomala qiladigan, ishni bir zamonaviy tarzda shu
olib boradigan kadrlar ya talab bo'ladigan bo'lsa vaziyat o'zgaradi. Faqatgina hozirgi mana shu moda, ya'ni shu bir talab o'zi shunaqa bo'lgandan keyin bizada mana shunaqa zo'ravonlik, so'kinish va boshqa bir hodisalarni tez uchratib turibmiz. Hamma joyda, bitta joyda emas, butun respublikada mana shunaqa bo'lib turibdi. Rahmat. Toshpolat Yo'ldoshev fikrlari edi. Eshittirishimiz yakuniga yetdi. Eshittirishni Pragadagi studiyada Abdulla Iskandar olib bordi. Rahmat, omon bo'linglar. Tinglovchilar nomidan qurultoy ishtirokchilariga rahmatlar aytaman. Omon bo'linglar. Qurultoy eshittirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling.